Assalomu alaykum, hurmatli Sardorbek UZ kanalining obunachilari va chorvoqo'y so'liq ishqibozlari. Ana Tursunali akamga yangi so'liq qo'zlardan kelgan ekan. Bular endi qayerdan keldi? Tojikiston. Tojikiston. Yeb ichishlari, bo'ylari, tirik vazni qancha ekan? Ular o'lchab ko'rmadilaring? Bu tirik vazni o'lchagan deb o'ylaysiz. 80 kg, 70 kg. 70 kg aytdi. Hop. Endi bularni haligi hammasi boladan ajragan. Hammasi boladan ajragan-a? Endi bular qanchadan qilib berasiz Tursunaliga? Optimaga 2 million 800 ming so'mdan kelmi bu? Optimaga 2 million 800 ming so'mdan. Ajenerlar qaram. 32dan kelishamiz. Tullaga. Yakkalab 32dan a? Toza kechdi. Hammasi toza kechdi. Mana. Kishilari ham 4ta. Kishilari ham 4ta. Hammasi mana o'zi tulaydi. Aha, dastavkasi qaygacha endi buni? Respublika bo'yicha ketaveramiz. Respublika bo'yicha kelishiladi. Hop, endi nechta partiya keldi bundan? Hozir bunda 3 partiya bor. 3 partiya. Bola bo'lsa bor, yana bola. Yana bola bor, hop. O'g'ilsam keyingi partiyaga navbatni beramiz. Ana u to'xtalsa ikkinchi partiyaga navbat keldi. Hop. Bularni yeb ichishi, bo'ylari hammasi qanaqa ekan? Ko'rmaganlaringizni bilib. Bo'ylari 90 gacha. 90 gacha. Yeb ichishiga bir hafta kafolat beramiz. Yeb ichishi. Hammasini bolasi qo'chqa. Hammasini bolasi qo'chqa. Soni 5ta. Soni 5ta. Qo'ylar zo'rligini qaranglar, dumbalarini qaranglar. Qo'ylar o'dar ekan. Aynan bolalar. Ha. O'zi ham qo'chqa bo'yapti. Qo'chqa. Qulog'ochlari bor. Aha. Qo'llarni qaranglar, dumbalarni qaranglar. Qo'chqor yotibdi. Qo'chqor. Badani ham zo'r. Badani ham zo'r. Xudo xolasa. Xudo xolasa sutga to'yibdi. Qulog'ochlari ham hammasi. Aha. Endi buni narx qanchadan narxi? Yana bolalar. Mashina 4tasini 2 katta bo'ladi, 4tasini 5 yarimdan kami bor. 5 yarimdan. Mana bunisi mana shu bitta. Bolasi kichkinaroq bolasi. Bolasi kichkinaroq. Bolasi qo'chqor. Bolasi qo'chqor. Endi buni narxi qancha? Qancha qilib berasiz? 3 yarim kami bor. Mana kelishlar. Onasini ichishi ham mana 4ta. Onasini ichishi ham. Hammasini 2 4 ish. Hammasi 4 ish. Bolalar 2 1/2 million so'mdan kam bor marshida mana. Bolalarning o'zini ajratib sotish 2 1/2 milliondan kami bor. Xudo xolasa dilmon qilaverasizlar. Qo'ylar udor. Mana mana bu qo'zilar, hop. Zotga bo'laverasiz. Zotga zo'rlardan mana. Ot tagida turibdi. Ina tagida, ina zanjiragan qo'ylar bilan. Hop, mana bu uchalovi 2 1/2 million so'mdan kami bor mana. Raketa dumba, haqiqiy Qozog'iston yenalari mana yonida. Mana bu mana bu yigitimiz 2 million so'm kami. 2 million so'm kamlari bor. Optim olaman deganga 2 million 200 ming kami bor. 2 million 200 ming kami bor optim olaman deganiga. Zo'r, mana shular hozir 30 kilodan baland. Kiladan mana. Yigit yotibdi, yigit o'g'li mana. Ha, qo'ylar udor xudo xolasa. Urib qolaman deganlarga. Urib qolaman deganlarga kam bo'lmaysizlar, mana qo'ylar udorlari. Mana o'zi ko'ravering, simjun. Ha, simjun mana. Ha, bular o'zi tulaydi. Xudo xolasa. Xudo xolasa kam bo'lmaysizlar, olsalaring, pullaring o'zlaringdan ketadi.